Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugun darmon axborot tizimiga kiritilgan yangi o'zgartirish va qulaylik haqida ma'lumot beramiz. Demak, darmon axborot tizimiga kirilganda registratsiya LP bo'limida ro'yxatdan o'tkazmoqchi bo'lgan dori vositasini arizasini ustiga bosamiz va mana bu joyda instruction tugmasi orqali mana bu oynaga o'tamiz. Bu oynada demak yulduzcha bilan belgilangan har bir punktni, ya'ni har bir bandni to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Bunda biz qoralama tarzida olib qo'yamiz. Rus va o'zbek tillarida qoralamamiz bor. O'zbek deb yozilgan knopka ustiga bosgandan keyin mana bu joyga barcha ma'lumotlarni kirgizishni boshlaymiz. Demak, yulduzcha bilan ko'rsatilgan barcha bandlar to'ldirilgandan so'ng Open PDF tugmasini bosamiz va bu joyda bizning qoralamamizni saqlash bo'yicha tavsiya chiqadi va biz da tugmasini bosamiz. Shundan so'ng bizning qoralamamiz tayyor bo'ladi. Ya'ni bu joyda dori vositasini qo'llash bo'yicha yo'riqnoma elektron tarzda shakllanadi va tasdiqlanadi.